Menga qara. Namuncha imillaysanlar. Katta xo'jayinga ol. Tez imillamasa harakatingni qil. Menga qara. Senlar nima qilyapsizlar? Tezroq ishlanglar. Mashina gaskiga qani. Kranchoka. Balandroq ko'taring. Ishlar qalay ketyapti? Bekzod qani ko'rinmayapti. İşte yaxshi ketyapti. Faqat shu ish boshqaruvchingiz Bekzod 3 kundan beri ishga kelmayapti. Shunaqa degin. Bugun oliy tarqataman. Kelsa kirsa oldimmi? Tushundingmi? Xo'p, bo'ladi. Assalomu alaykum, xo'jay. Chaqirtirgan ekansiz. Bolalarni aytish bo'yicha 3 kun ishga kelmabsan. Mana oyliging. Mana yaxshi ishlaganing uchun qo'shimchasi. Rahmat. Ya, assalomu alaykum, xo'jayin. Keling, yaxshi keldingizmi? Alaykum assalom. Yaxshi ishlayapsizlar? Yangi domimizda sotuv qalay ketyapti? Yaxshi, yuksalishdagi yangi domlarimizdan deyarli hammasi sotilib bo'ldi. 8 dona 3 xonali xonadonlarimiz qoldi. Patkulich xonadonlarimizni mijozlarimizga naqd puldan tashqari subsidiya va bo'lib to'lashga qilib berayotganimiz juda ma'qul kelyapti. Yaxshi, xo'p. Xo'jayin, ana ish boshqaruvchingiz Bekzod, siz komandirovkadangizda bir hafta ishga kelmadi. Undan tashqari otasini ishxonaga olib kelib nimadirlarni ko'rsatib ketdi. Eshitishim bo'yicha safardaligimda haftalab ishga kelmabsan. Keyin otangni olib kelib olib ishxonaga nimalarni ko'rsatyapsan? Adam ishxonangni ko'rib keladilar. O'shanga yo'q deyolmadim. Mana oilaga ishga kelmaganing uchun 20% ushlab qoldim. Rahmat. To'xta. O'tgan safar oyligingni qo'shib bersam, xursand bo'lib rahmat deb chiqib ketdi bo'ling. Bu safar oyligingdan ayirsam ham rahmat deb chiqib ketsan, sabab Oldingi safar oyligimga qo'shib berganingizda farzandli bo'ldim. Rizq qo'shildi deb xursand bo'lgandim. Bu safar oyligimdan olib qo'yganingiz sababini endi tushundim. Otam olamdan o'tdilar. Erkak kishini topayotgan pulida har bitta oila a'zoni rizqi bo'lar ekan. Otamni rizqi kesilganini hozir tushundim. Yo'lim to'sma yolg'on dunyo, ketib olay xoin tavof etib olay.